Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizga Toshkent tumani Sabzavot mahallasiga keldik. Ushbu joyimiz Yunusobod tumaniga yaqin, juda ham 18 kvartaldan o'tgandan beton yo'lidan Sabzavot mahallasiga kirgandek, deydi 1 km ichkaridagi. Ushbu joyimiz eski maktab o'rnidagi bog'cha, 100 ta bola uchun mo'ljallangan. Hozirda 85 ta bola aynan shu bog'chada ta'lim olishadi. Juda ham zamon talabiga mos qilib qurilgan bog'chamiz. Xususiy bog'cha va bilimlari yetuk bo'lish uchun qo'ldan kelgancha ushbu bog'chada harakat qilishadi. Mana bu bog'chamizni asosiy binosi. Keyin ma'lumot o'rnida aytamiz, to'g'ridagi binoda 6 ga yaqin xona bor. 6 ta xona ijaraga beriladi, kvadrat metrlari, ya'ni xonasiga qarab narxlar belgilanadi. 5 dollardan 10 dollargacha bo'lgan narxlarda kvadratini kelishib olsangiz bo'ladi. Shartnoma asosida albatta siz ushbu xonalarni olasiz. O'tganda shu joyda video qilganimda bog'chaning ichini ko'rsatmabsiz ichkariga. Mana bugun kech bo'lsa-da keldim, nimagaki farzandlar, ya'ni bolalar, ota-onalar farzandlarni olib ketishgan hozir. O'tganda kelganimda bolalar bo'lgani uchun video ololmadik. Bog'chaning ichidan tanishamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana bog'chamiz juda ham chiroyli ta'mirlangan. Bolalarning tabiatiga qarab dizaynerlar, ya'ni chiroyli suratlarni devorlarga tushirishgan. Eshiklarimiz ko'rib tursizlar, eng sifatli eshiklar qo'yilgan, koridorlarimiz keng, gilamlar solib qo'yilgan. Mana bu yerda ham bitta xonamiz bor. Bu medsestra xonasi ekan, ya'ni bolalarning sog'lig'i ham nazarda tutilgan. Bu yana bitta bog'cha bolalar xonasi, o'zining alohida shkaflari qilingan. Ko'rib turibmiz, barcha zamon talabiga mos tarzda qilingan bog'chamiz. E'tibor beramiz, bu yerda 9ta, 10ta, 11ta bola yotadigan karavatimiz bor ekan. Xonalar juda ham keng. Bu xonalar adashmasam, sal uzil bo'lsa kerak. Bu esa sal uzilar. Kichkina-kichkina unitaschalar, qo'l yuvadigan rakvinalar, o'zini vannasi va yosh bolalar uchun mo'ljallangan ichida unitaslar ham bor ekan. Bu yoqda ham bitta xonachasi bor. Qisqasi, sharoit juda ham zo'r. Televizorlargacha qo'yib qo'yilgan, ta'lim darajasi yuqori. Happy Wunderkind bog'chasi, xususiy bog'chamiz. Bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qiling. Aynan Yunusobod tumanida yashovchilar farzandlarini ushbu bog'chaga bersa bo'ladi. Atigi 15 ta bola yana bog'chaga qabul qilinadi. 85 ta bola hozirda ta'lim olishyapti, ya'ni shu bog'cha tarbiyalanishyapti. Bog'chasi, ushbu bog'chamizni 100 ta bola uchun mo'ljallangan ekan. Xonalarni ko'rib tursizlar, juda ham keng qilingan. Asosiy davlat bog'chalarini ko'ramiz. Bunaqangi sharoitlar hamma bog'chada ham yo'q. Mana bu yoqda ham kichkinagina xonamiz bor. Har xil to'garaklar o'tkazilar ekan. Shu ko'pchilik so'radi mendan telefon qilishib, aynan Yunusobodda yashaydiganlar bog'chaning ichini olmabsiz, xonalarni ko'rganmizdi, shunga qarab borardik deyishdi. Talablarni bajargan holatda bizga kelib, aynan bog'chaning ichini ko'rsatyapmiz. Va ushbu bog'chamizda 8taga yaqin xonalar bor, ya'ni pastki binomizda. Ijaraga olsangiz bo'ladi, xuddi shunaqangi katta katta xonalar bor. Mana bu yerda уже boshqacha karavatlar qo'yilgan. Har bir xonada televizor bor, o'zini o'ziga ega. Bolalar tashqari chiqmaydi, ya'ni shu xonada o'ynab va o'zini yuvinish xonasi, hojatxonasi ichida. Atapliniyalar yaxshi. To'g'risi, men agar Yunusobod tumanida turgan bo'lganimda farzandlarimni aynan shu bog'chaga bergan bo'lardim. Chunki sharoit juda ham yoqdi. O'ylaymanki, boshqa bolalar bog'chasi ham aynan mana shu qilib xonalarni ta'mirlasa yaxshi bo'lardi. Bu yoqda ham bitta xonamiz bor. Uzun xona, bu adashmasam zal bo'lsa kerak. Xonalar juda ham katta. Do'stlar, yana bir qaytarib o'taman, ota-onalar uchun juda ham muhim bo'lgan mavzu bu bolalar bog'chasi. Ovqatlari ham juda ham yaxshi ekan. Ta'lim sifati ham yaxshi. Nima uchun ta'lim deymiz?
Yani bir yerde tarbiyelengen bolalar çünkü hem abrazovaniye boladı yani bilimi yukarı derecede boladı. Yani bir yerde okutanın yukhanaları. Yo, ne kuchniyas? Ne kuchniye kırıp oturmayımız? Aynen Toshkent tumanı Sabza var. Şimdi aklına bir tane kadar kırgandı. Bir kilometre mi çıkmaydı uzaklığı? Postan otkanımızda 10 gözü yol kayırladı. Birinci çap kolda magazinle kadar şu magazinden otup 10 kilometre 150 metre çıkardı joy. Şu 100 orunlu 100 orunlu ege bölgen bahçemizde ekranda bahçe müdürünü nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib ushbu joyda farzandlaringizni olib kelib, ya'ni tarbiyalanuvchilar qo'liga topshirsangiz bo'ladi. Mana shu binoda bir nechta xonalar bor, ichkari kirib o'tirmaymiz. Xonalar ijaraga beriladi. Assalomu alaykum. Bu yerdagi deta 3'te, 4'te, 5'te, 6'te. Ne işte kona bağırdı? Ha ki? 5'te, 3'te, 4'te, 5'te, 6'te, 7'te, 8'te, 9'te. 9'te kona bağır. 10 tane kona bağır. İçeride verildi. Şu tamırı karab, Türkiye'nin kılması kvadratı karab, katı kvadratı bu sal arzara, kişi robo bu sal pulini kilişle bir şeydi. 5 dolar da 10 dolar geçe boladı. Kvadrat metre. Haklıgan tadırkarlı gizli. Siz bo'ladi bu yerda. Yoki ofis o'rnida foydalansak ham bo'ladi. Nimagaki, hovlisi keng, tashqarida parkovkalar bor. Kunduzi parkovka kerak bo'lmaydi. Aynan bog'chaga kelganda yoki ketgan vaqtida parkovkalar band bo'ladi. Qolgan payt parkovkalar bor va sharoitlar yetarlicha. Bemalol kelib o'zingizni ofisingiz yoki bir kichik tadbirkorlikni boshlasangiz bo'ladi. Xonalari juda ham kattalari bor. O'rtacha xonalar bor. 50 kvadratli bor, 80 kvadratli bor, 100 kvadratli bor. Xohlagan kvadratdagi xonalarni olib, aynan shu yerda faoliyat olib borsangiz bo'ladi. Ha? Ha, sport zal ham bor, ha? Sport zal ishlaydimi, ishlamaydimi hozir? Ha. Bo'sh, bitta sport zal ham bor ekan. Sport uchun ham bu yerda trenajyor zal ham ochsa bo'ladi. Sharoit ko'ryapsizlar. Toshkent tumani Sabzavot mahallasi. Shundoqqina betonkadan 1 km ichkariga, uzoqimi 1 km ichkariga kiramiz. Betonkada kirganimizda post bor, postdan o'tib yo'l o'zi o'nga qayriladi. O'nga qayrilganda chap qo'lda magazinlar keladi. Shu magazindan o'tib o'nga kiramiz 150 metr. Ekrandan nomerga telefon qiling. Farzandlaringiz bog'chaga bermoqchi bo'lsangiz, ya'ni 15 ta bola uchun joy bor ekan. Aslida biz ijara bo'yicha kelganmiz. Ma'lumot o'rnida shu bog'chani men ko'rsatgandim o'tgan safar. Ko'pchilik so'radi, nimaga ichini ko'rsatmadingiz deb telefon qilishdi. Shu sababda ichini ko'rsatish harakat qildim. Bolalar bo'lganchi o'tgan safar men kira olmagandim. Do'stlar, ekranda nomer turibdi. Agarda sizda ham shunga o'xshagan obyektlaringiz, turar joylaringiz bo'lsa, reklama xizmati uchun tepadagi nomerga telefon qilishingiz mumkin. Va opisiyada Telegram kanalimiz bor. Telegram kanaliga o'tsangiz, har xil uy joylar, kvartira, uchastkalar, yerlar hammasi ma'lumotlar bo'ladi. O'sha yerda uyda egalarini nomerini qo'yishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ekran oldi ko'rishga xayr bo'lsin. Hozir qorong'u bo'lib qoldi. Men ko'chasi ko'rsatish harakat qilaman. Sizlar adashib 1 km deb aytibormi? 700 metr ham chiqmaydi, deyapti. Bu ortadan 20-30 metr. Shu magazinlardan burulamiz. Mana magazin chap qo'lda magazin, shundan o'ngga burulamiz shu yerda. Mana shu ikkita taraflama magazin ko'chada. Shundoqini o'ngga kiramiz, ya'ni orqaga, orqamdagi ko'cha kiramiz. Mana qaytib ketish ko'rsatayman. Nima demoqchiman, bu Toshkent shahariga juda ham yaqin hudud, Sabzavot mahallasi, Yunusobodda yashaydiganlar yaxshi bilishadi. Men 1 km gapirgandim, lekin joy egalari 700 metr ham chiqmaydi deyishdi, shunga ko'chasini bir video qilib qo'yib ko'rsatib qo'yaman, endi qorong'i bo'lsa ham ko'rsatib qo'yaman. Soatimiz endi 6:30 bo'ldi. Yo, kuz. Mana shu ko'chadan burilamiz. Haqiqatda 1 km chiqmas ekan. Mana oldimizda post va anu Sabzavot mahallasi arkasi. Stopda to'xtaymiz-a. Yuramiz.
Endi menda hozir kamerani 5likda olyapman. O'shanga uzoq ko'rinish mumkin. Mana arkamiz, arkan tagidan kiryapmiz. Bu tarafimiz 18-kvartal. Mana bu yoq 18-kvartal. Tutsor mahalladan o'tib, Sabzot mahallasiga kirdim. Adashmasam shunaqa yozilgan arkada. Yo'l razvorot. Razvorotdan burildik. Yo'l tarafida arka Sabzot mahallasi. Shahardan nomayon tutashgan mahalla, Toshkent tumaniga kirar ekan. Bu yerda ham razvorot bor ana oldimizda. Bolalar ta'limi juda muhim hozirgi kunda. O'shanga men agarda yaqin bo'lganimda, aynan shu joyga olib kelardim. Hozir Yashnobod tumanida turaman. Lekin eng zo'r tumanlardan men bilamanki, Yunusobod, Mirzo Ulug'bek bu Toshkentning eng yaxshi tumanlari va taniqli tumanlari. Men bu tarafga shu 18-kvartal. Shundoqqina yonginamiz, 2 daqiqalik yo'l. Gvardeyskiy bozori. Qiziqqanlar bo'lsa ekranda nomerlar turibdi. Opani o'zining nomerini qoldiraman. Olang ijaraga oladigan xonadan gaplash olasangiz, farzandlaringizni olib keling. 100 bolaga mo'ljallangan, yaqinda ochilgan ekan, ta'mirlangan, juda ham zo'r sharoiti. 85 ta bola bor ekan. Ma'lumot o'rnida aytayapman. Chunki menga ko'pchilik ota-onalar ko'radi videolarimizni. Kechagina shu bog'chani olganimda nimaga ichini ko'rsatmadingiz, nimaga ma'lumotlarni bilmadingiz deyishdi. Narxlarni endi men bilaman, uni aytishim shart emas videoda. Bolalar nimasini o'sha mudirasiga telefon qilasiz. 1.5 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalarni olishar ekan. Ma'lumot shu. Sharoit ko'rdilaring. Men to'g'ri havas qildim bog'chaga, chunki o'tganda kelganimda bolalar uxlayotgani uchun, bolalar o'ynab yurgani uchun men kirib video olmadim, chunki ko'pchilik farzandi bor, ularning ota-onasi ruxsat olishi kerak. Bugun mana Mavruda kelgan ekan, kelib shuni qaytadan sizga taqdim etyapman. Do'stlar, albatta videomizga like bosing, kommentariy yozib fikringizni qoldiring. Telegram kanalimiz bor, obishagini qoldiraman, shunga o'tib obuna bo'lib qo'ying, chunki to'g'ridan-to'g'ri uy egalarining nomerini o'sha yerga qo'yib, rasmdan qo'yib boramiz. Kimlardir uy bo'lsa bizga chiqsin, reklama qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishga hayrlisi.